Assalomu alaykum. Sizlar keling. Nima deyapsiz? Ha, sepingizni Nima akamizga ham nimanidir qilishdi. Olib kelavering. Mana man yangisini ochyapman. Baqa kelgan keyin. Bismillah rohman. Ha, yangisimi? Коробка mana, azizlar, mana, assalomu alaykum. Xo'p, Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan, Yevropa, Polsha deb коробка siga Made in Polsha deb yozibdi. Yangi упаковка. Xo'p, Qalay, ma'qulmi? Bitta qisqa qilib video qilib qo'yaveraylik shu bahonada. Mana, tashqariga olib, oldilarini ochib, Bu anaqa bu. Noyob nimada, kamerada saqlab yurganlar. Va olingda bu коробка документ i ham bor ekan. Dokument. Ha, звоновой ni olingda, Boshiga звоновой. to'lgan. Mana detallari o'zi bilan keladi, mana звоновой i. Faralari alyumin fara. Ножка, Pedallari. Pedali mana, xo'p. Mana egar sistemasini beringchi. Ha. Mana detali. Kimdir Mana dokumentlari. Mana документ ni uyga olib kirib qo'yib qo'yaverasiz mana. Обдув, обогрев. Oldi generator. Mana generatori bor. Uchtalik скорость, Lexus японский apparat bo'ladi. Hop, ножка holati, qasqoni alyumin bo'ladi. Pol piramida alyumin. Спица larigacha нержавейка. Ikki ксенонный fara bilan yonadi. Mana матовый салатовый свет. Uni bemalol internetdan ko'rib, narxlarni bilib olsangiz bo'laveradi. Buni bitib chiqqandan keyin qisqacha qilib video обзор qilamiz. Размер i 28. Yurish turishlarni bitta съёмка qilib qo'yamiz. Hozir mana shu turishi. Kimga shunaqa velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilinglar. Siz oqtarib yurgan hamma turidan bor. Eng puli mana shu, eng puli. Noyob, a? Eng noyob. Qichiq, qichiq, qichiq deydimi? Свет i qisqa buni, свет i. Qiyqiriq, qiyqiriq свет. Qiyqiriq. Hayır, palasi ushlaydigan mashinalargacha bor. Marg'ilon shahar, O'qchi to'rt ko'chada do'konimiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 95lik 091 61 60.